بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وإن شئت جعلت الحزن سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Azizler, sizler bilen birgelikte ibret dünyası ya ki ibretli dünya deb namlab kelayotgan türküm sohbetlerimizden navbettekisini başlaştan gayet hursandız. Allah Subhanahu ve Teala bu sohbetini hammamız için manfaatli kılgan bolsun. Ushbu suhbatni sizlar bilan olib borishga chorlagan narsa kechagi kunda bizga yaqin kishilardan biri o'zining tajribasida yaqin kunlarda bo'lib o'tgan bir hodisani aytib berishi bo'ldi. U kishining aytishicha kichik farzandlari jiyanlarini olib mashinasi bilan dam olishdan qaytib kelayotgan ekan. Tez yuradigan katta yo'lda juda katta tezlikda kelayotgan ekan. Ana o'sha katta tezlikda kelayotgan chog'ida yo'ldan bir oz burilish bor joyda bilmasdan tez kelgani uchun kimlardir tomonidan qo'yib qo'yilgan qirralik toshlarni to'piga mashinasi urilgan. Qasr qusur bo'lib juda katta bir to'qnashuv bo'lgan. Toshlar sochilib ketgan, mashina izdan chiqqan, lekin Allohning inoyati bilan ag'darilmagan, tik qolgan. Bir oz yurgandan keyin mashinada nuqson borligini sezib tushib qarasa, g'ildiragi baloni yorilib, dami chiqayotgan ekan. Uni almashtirishibdi. Yana boshqa yerlaridan shikast degan mashina. Xullas, uyiga yetib kelguncha to'rttovi balon ham zarar tortgani, shikast yegani, hammasini yangitdan almashtirish kerak bo'lishini bilib yetishibdi va shuni qilishibdi ham. Bu albatta katta bir ko'ngilsizlik ish. Yaxshiyamki mashina ag'darilib ketmabdi. Yoki o'sha holatda boshqarishni eplay olmasdan biror narsaga borib urilmabdi. Mashina to'la yosh bolalar bilan halokatdan Alloh taoloni o'zi saqlab qoldi. Lekin o'sha toshlarni yo'lga qo'yib, odamlarga shikast yetkazishni niyat qilgan qora niyatli insonlar kim? Ana shular bizi ichimizda yurgan kishilar. Bizi dinimizga, bizning millatimizga mansub edar. Yosh yigitlardir, yosh bolalardir, yoki yana kimlar bo'lishi mumkin. Bu birodarimizning hikoyasi menga xuddi shunga o'xshash boshqa hikoyalarni ham yodimga soldi. Bir tanishimiz ham qishda vodiyga borganda yo'liga qo'yib ko'rinmaydigan qilib qo'ygan narsani ustidan qishda mashinasini savorib mashina sirg'anib aylanib ketib, ichida katta yoshdagi kishilar qo'rqqanidan kasal bo'lib qolib, bir qancha payt mashinaga yetgan shikast ham mayli, lekin hariga demak shikast yegan insonlarni davolatish uchun yugurganlari esimga keldi. Bir paytlar davonlardan bittasidan o'tib kelayotganimizda yerlik kishilar davonni mana shu yeriga qishda shum odamlar suv quyib muzlatib qo'yadi-da,
odamlar o'tolmasdan qiynalayotganini ko'rib tomosha qilishadi, xursand bo'lishadi va kelib, mana shu yerdan o'tkazib qo'ysak sizni necha pul berasiz deb pulini olishadi deb aytgan gaplari ham yodga tushdi. Ko'pchilik yuradigan yo'llarda bunday ishlarni qilish katta navbakorlik hisoblanadi, gunoh ishlardan hisoblanadi, odamgarchilikka zid amallardan hisoblanadi. Mana shu holatlarni esga olar ekan, inson afsus nadomatda qoladi. Bizi millatimizda, bizi dinimizda bu narsalar mutlaqo mumkin emas ishlar hisoblanadi. Katta gunoh hisoblanadi. Bizi dinimiz qaytaga yo'lni azgina bizi ham yo'lovchilarga azor beradigan narsadan tozalashga, yo'lni yaxshilashga da'vat qiladi. Bunday ishni iymonning shu'balaridan bir shu'ba deb ataladi. Imom Muslim rivoyat qilgan hadisda sevikli payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam marhamat qilib aytadilar: "Al-iymanu biz'atun va sab'una shu'batan. A'daha la ilaha illalloh va adnaha imatatul aza fit tariqi." Iymon 70 nechta shu'badan iboratdir. O'sha shu'balarning eng oliysi La ilaha illallohdir. Va eng kichigi yo'ldagi azor beruvchi narsani olib qo'yishdir, dedilar. Ana yo'ldagi yo'lovchilarga azor beradigan narsalarni olib yo'lni tozalab, yaxshilab qo'yish iymonning 70 nechta shu'balaridan bir shu'ba. Ya'ni iymonning bir qismi. E'tiqodning bir qismi, dindorlikning bir qismi hisoblanadi. Ulamolar o'sha azor beruvchi narsa nima bo'lishi mumkin degan savolga javob beraroq, shoxshabbami, biror meva yoki qovun tarvuzni po'chog'imi, shunga o'xshash yuruvchi, yo'lda yuruvchilarga xalaqit beradigan, ko'nglini xira qiladigan narsalardir deb aytganlar. Ana bizni xalqimiz musulmon o'laroq qadimda mana shu ruhiyatda tarbiya topgan, mana shu ruhiyatda ungan, o'sgan va ko'chalarni toza tutish, ko'chada yuruvchilarga xalaqit beruvchi narsalarni qilmaslikni o'zining iymon e'tiqodining bir qismi, madaniyatining ajralmas bo'lagi deb bilgan. Shuning uchun ham bizi xalqimizda har kim o'z uyi ro'barasini ko'chadan bo'lgan qismini tozalab qo'yish, har kuni uni supurib suv sepish, hech qanday o'tkuvchilarga azor bermaydigan narsadan tozalab turish haqlarini qo'ymasdan mana shuni yo'lga qo'yilgan. Albatta, alhamdulillah, mana shu tushunchaga mahkam amal qilib kelayotgan odamlarimiz hozir ham juda ko'p ko'ramiz. Kelinlar, qizlar, yoshlar tong sahardan turib hovlilarini, ko'cha qismini, ko'chani o'zlarini to'g'ri kelgan joyini tozalashayotgani, supurishayotgani, suv sepishayotgani, uyat bo'lmasin deb boshqalardan ko'ra yaxshiroq qo'yishga urinayotganini ko'ramiz. Lekin ming afsus bo'lsinki, hozir bizni ushbu suhbatga chorlayotganga o'xshash hodisalar ham oz emas. Har joylarda ana shunday yo'llarga turli toshlarni terib qo'yib, odamlarni kelib mashinasi bilan urilishini kutib turgan, paydab turgan, ularga azor yetsa xaholab kulgan, qochib ketgan yosh yigitlarni ko'rish mumkin. Va boshqa shunga o'xshash holatlarni ham ko'rish mumkin. Ba'zi vaqtda yo'lda bir ish olib, qazish ishlari yoki biror narsa o'tkazish ishlarini yaxshilab o'sha qazilgan joyni ko'mmasdan
Adamlar azam tatgan etgenini hem köremez. Kedip uruluyatgenini hem köremez. O bunga okşagan haletlerge açinemiz. İç içimizden açinemiz. Bu bizim milletimizge, bizi dinimizge, bizi adamlarımızga mutlaka doğru kelmeydigan narsa. Xo'p, ana shu namaqilchilikni qilayotganlar, iymonning shobasiga teskari bo'lgan katta gunohni, kufrning shobasi deb hisoblash mumkin bo'lgan ishni qilayotganlar kimlar? Bizi o'zimizdan o'shalar. Bizni farzandlarimiz, ukalarimiz, jiyanlarimiz, yana kimlarimizdir? Nimaga ularga ota-onalari, kattalari, qarindoshlari, mahalladoshlari odob bermaydi? Nima uchun ularga yo'lni kishilarga azob beruvchi narsadan tozalab qo'yish iymonning bir shubasi ekanligini tushuntirmaydi? Nima uchun bu ishni qilib odamlarga azob berish mu'min insonga, musulmon insonga mutlaqo to'g'ri kelmasligini aytishmaydi? Ota-onalar, kattalar, yoshlarni odobiga, axloqiga, qilayotgan ishiga diqqat bilan qarashlari kerak. Ularga nasihat qilishlari kerak, ularga odob, axloqni o'rgatishlari kerak. Agar ota-onalar, ularni kattalari, yaqinlarida bu ishga malaka yetmasa, mahalla ko'ydagi kishilar, tanish bilishlar, hattoki tanish bo'lmasa ham, har qanday mana shu odob axloqni biladigan inson bu odob axloqni buzayotgan kishilarni ko'rganda ularni qo'lidan tutishi, yaxshilik bilan nasihat qilishi, to'g'ri yo'lni ko'rsatishi kerak. Nima uchun ota-bobolari qadimdan tortib yo'lga qovun pochog'ini tushib qolishini ravo ko'rmasdan tozalab kelgan xalqni bugungi farzandlari yo'lda insonlarni halokatga olib boradigan narsalarni o'rnatib qo'yishni o'ziga ep ko'ryapti. Mana buni juda jiddiylik bilan o'ylashimiz kerak. Faqat yo'l masalasida emas, boshqa muomalalar masalasida ham yoshlarimiz, bolalarimiz, nabiralarimiz o'sib kelayotgan avlodga odobni, axloqni, odamiylikni, yaxshilikni o'rgatishimiz kerak. Nima uchun o'sha kishilar insonlarga yaxshilikni emas, yomonlikni ravo ko'rishadi? Nima uchun ularga yaxshilik yetkazib xursand bo'lmasdan yomonlik, noqulaylik tug'dirib xursand bo'ladi? Bu ularning tabiatidagi buzilishning alomatidir. Bundan ehtiyot bo'lish kerak. Har bir narsaga jiddiyatlik bilan qarash kerak. Va ana o'sha jiddiyatlik siz bilan bizni xato ishlardan, gunoh ishlardan qaytarib, yaxshi ishlarga, to'g'ri ishlarga, savob ishlarga chorlashi kerak. Alloh subhanahu va taolo barchamizni siroti mustaqimda barqaror qilsin. Ana shunday yomon ishlarni qilayotgan yoshlar, bolalar, kattalarni to'g'ri yo'lga boshlasin. Yaxshilik, baxt, saodat, خير بركة إشترنا قرشنا يولنا أصب برسن وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.